Oila haqida gapirib, aqllilik qilaverasiz, qayerdan olasiz bu ma'lumotlarni, deb ko'p so'rashyapti-da. Endi qaranglar, bir kun ko'chadan keldim, uyimda hamma ovqatlanyapti, kelinlar mastava qilishgan, hamma jim o'tiribdi. Hazil huzul qilsam ham hech kimga yoqmayapti. O'sha mastavani ichishni boshladim, birinchi qoshig'ini o'zida og'zim achishib ketdi ovqatni sho'rligidan. "Voy, nima bu o'zi?" devorganimni bilaman, adam jahllar chiqdida, "Jim o'tirib ovqatingni ich, oxirigacha ichib qo'y", dedilar. Hamma jim o'tiribdi, hamma o'sha ovqatni ichyapti, hammaga o'sha ovqatni ichirdilar. Gap bu yerda masallig'iga achinish emas, kelinlarni shu mehnatiga achinish ketyaptida. Keyin уже ovqatni ichib bo'lganimizdan keyin aytyaptilar: "Bir oyda bir marta ovqatni sho'r nimadir qilib qo'ysa, ichmaysanlarmi, jahl qilasanlarmi? Har kuni yaxshi qilib beryaptiyu, rahmat aytmaysanlar, o'xshamay qolsa, jahl qilasanlarmi?" deb shunaqa qilib ichirganlar. Ota onamdan o'rganaman oilaviy muammolarni yechimini yoritib borishni. Obuna bo'lib qo'yasizlar.